Ahunboboyevda ikki xona kvartirani bahasında sizlərə havlu cay. Qarang, Ahunboboyev madrasa yanındamız endi, madrasa unda ko'rinib turibdi madrasa. Cho'rimiz shuni enine 8 metr, bu yana qarab ketgan, to'rina qarab ketgan 50 52 metr. Shu garaj tarafi ustida yana bir xonasi bor, orqa tarafida yana bir xonasi bor, keyin ozgina bir кладовка si bor, bu yerda darvozasi bor yana. Shuna qarab ketgan. Shu darvozani shu devoridan bu yana qarab 8 metr ekan. Ariyondan qarab 52 metr. Keling, endi siz bilan ichon taraflarini ham обзор qilamiz. Yana garaj tarafi yana plita bilan bosilgan ekan. O'sha devordan beriyan tarafına qarab 8 metr o'lchaysiz. Hozir ichini ko'rsatib o'taman sizga endi. İchi shunday yana. Bu yon tarafimizda bir xona, yana bu yerimiz esa garajni usti yana. Ko'rdingizmi? Bu yon tarafni полный yıkıp tashlab, bu yon ariyon tarafi bilan qo'shib birgalikda полный 8 ga 52 metr orqa tarafdan joy solib ketsangiz ham bo'ladi Toshkent. Endi sizga bog' tarafini ham ko'rsatay. Qarang, bog'ga qarang, bog'ni ko'rdingizmi? Ajoyib bog'i bor. Qarang. Bunda darvoza, yangi darvoza. Shu yerdan, shu devordan endi 8 metr o'lchaysiz. U yoqqa qarab ketgan 52 metr. 416 kvadrat. Xohlasangiz o'sha tarafdan, bog' tarafdan, o'sha tarafdan solib keling. Joyingizdan bu yon tarafini bir yo'latib, o'sha tarafga qo'shib, giradon etib, chiroylatib qo'ysangiz bo'ladi. Qurilish materiallari hamma narsasi bor, turba, surba hamma narsasi bor ekan, mayda chuyda narsalar. Qarang endi. Pulini keladigan bo'lsak, puli aytganimdek ikki xonali kvartirani puli, ya'ni 290 million so'm pul, 290 million so'm pula 416 kvadrat nechik zo'rmi? Ahunboboyevda madrasa yonida. Bu hovli joyim sizga qiziq bo'lsa, shu yerda описание dagi kommentariyadagi telefon nomerlariga telefon qiling, bizlar aloqa. Keyingi videolarda ko'rishguncha.